I'm the best. Bolalik zo'r bo'lardi. Sovuq suv ichsam, onam urardi. Dod yig'lab qochardim. Jahl qilsam, hamma kulardi. Bolalik zo'r bo'lardi. Qilsam, yugurib otam kelardi. Bir erkalab o'pardi. Qilganim shu on unutardim. Eslayman o'sha damlarni. Burchakka bekinib, devorga chizardim. O'yinchoqlarim faqat buzardim. Yangi yilda kun bo'yi archa bezar. O'sha eski bog'cha. Opam uxlamoqchi, men esa qochmoqchiman. Qizlar aytmoqchi, lekin baribir qochardim. Befoyda ushlash hech kimga yoqmasdi. Обед da uxlash. Hamma yasardi pistolet буханка dan. Bekinmachoq o'ynaganda qochardik bir chekkadan. O'ynardik don don ziki bitta chertkidan. Varraklar yasardik aygen paketlardan. Hayajonli xotiralar. Maktabda ilk kun tayoqcha chizishni o'rgandim 3 kun. Ustozim kirganda aytardik jo'r bo'lib: "Assalomu alaykum". Har kun tayyorgarlik alif.